Ijodkorlarning qancha haq olishi ko'pchilik uchun qiziq. Xorij kino yulduzlarining yillik daromadlari haqida istagan vaqtimizda keraklicha ma'lumotlarni topishimiz mumkin bo'ladi. Ammo o'zbek kino ijodkorlarining daromadlari haqidagi ma'lumotlarni topish bir muncha qiyin. Bugun biz o'zbek kino aktrisalarining daromadlari haqida ma'lumotni sizlarga taqdim etamiz. Tomosha qilayotganingiz YouTube'dagi hozircha shu kanalda. Assalomu alaykum. Showbiz vakillarining hayoti, ularning turmush tarzi va topayotgan daromadlari miqdori haqida ma'lumotlar doimiy ravishda o'z muxlislariga ega bo'lib kelgan. Daryo.uz sayti bugungi kunda yurtimizdagi eng talabgir aktrisalar va ularning kunlik gonorar miqdorlarini ochiqladi. Aslida aktrisalarning daromadlari haqida ommaga oshkor etishning yomon tomoni yo'q. Gonorar ijodkorning mehnatiga yarasha to'lanadigan haq hisoblanadi. O'zbek kinosining bir qator taniqli rejissyorlari bilan muloqotda bo'lgan sayt ijodkorlari nafaqat aktrisalarning kunlik gonorarlari haqida, balki rejissyorlardan aktrisalar haqida qisqa ta'rif berishini ham so'ragan. Demak, o'zbekistonlik eng talabgir aktrisalar va ularning kunlik gonorar miqdorlari. O'zbek kino filmlaridagi eng taniqli aktrisalardan biri bo'lgan Dilnoza Kubayeva bugungacha kino filmlarda 30 ga yaqin turli xarakterdagi katta va kichik rollarni yaratgan. Rejissyorlarning ta'biricha biroz injiq va mas'uliyatli bo'lgan aktrisa seriallarda u qadar suratga tushishni yoqtirmaydi. Uning kunlik gonorar miqdori 500-700 AQSh dollarini tashkil etadi. Yurtimizdagi eng talabgir aktrisalar ro'yxatida ham aynan Dilnoza Kubayeva peshqadamlik qiladi. Navbatdagi kino aktrisa Asal Shodiyeva 2008 yilda katta ekranlarga chiqqan Jannat qaydadir filmi orqali muxlislarga tanila boshlagan aktrisa ko'p o'tmay muxlislarning eng sevimli aktrisalar ro'yxatidan o'rin egallaydi. Ijodiy takliflarni qabul qilishda partnyorlarning kimligiga alohida e'tibor beradi. Uning injiq va qaysarligini inobatga olmaganda u bilan ishlash maroqli. Aktrisaning kunlik gonorar miqdori taxminan 500 AQSh dollarini tashkil etar ekan. 2005 yilda katta teleekranlarda namoyon bo'lgan Zarina Nizomiddinova va atrofdagilar kayfiyati bilan hisoblashishni istaydigan aktrisalar sarasiga kiradi. U uchun pul unchalik ahamiyatga ega emas. Shu bois vaziyatga qarab gonorar miqdorini kamaytirishi yoki oshirishi mumkin. Uning kunlik gonorar miqdori taxminan 300-500 AQSh dollarini tashkil etadi, ammo aktrisa so'nggi yillarda filmlarda kam uchramoqda. Shahzoda Matchonova o'z ishiga mas'uliyat bilan yondashadigan, suratga olish maydonchasida yonib ishlaydigan aktrisa. Uning gonorar miqdori 300-500 AQSh dollarini tashkil etadi, ammo keyingi paytlarda u faqat kliplarda suratga tushmoqda. Aktrisa yirik loyihalarda ishtirok etishni istamayapti, balki aktrisaning yirik loyihalarda suratga tushishga yetarlicha bo'sh vaqt yo'qligi sababli deya taxmin qilishimiz mumkin bo'ladi. Rayhon Ulyasenova mahoratli va o'z ishiga mas'uliyat bilan yondashadigan ijodkor, uning kunlik gonorar haqqi o'rtacha 250-300 AQSh dollarini tashkil etadi. Faqat aktrisaning bo'sh vaqtini topish nihoyatda mushkul, chunki uning to'y xizmatlaridagi gonorari kinodagi kunlik gonorariga nisbatan ancha yuqori ekan. Ra'no Shodiyeva ochiq ko'ngil aktrisa, hech kimni xafa qilishni istamaydi. Debyutant rejissyor va prodyuserlarni hamisha qo'llab-quvvatlaydi. Shu bois uning gonorar haqqi haqida aniq raqamlarni aytish mushkul. O'rtacha gonorari kuniga 200 AQSh dollarini tashkil etadi. Navbatdagi aktrisa Nigora Karimboyevadir. Juda talabchan va barchadan professionallikni talab qiluvchi ijodkor. Uning kunlik gonorar haqqi 200 AQSh dollarini tashkil etar ekan. Ancha yosh bo'lishiga qaramasdan tanilib ulgurgan va o'z muxlislariga ega bo'lgan aktrisalar Firuza Normatova, Shahzoda Muhammedova hamda Durdona Qurbonovalarning film va seriallarda suratga tushishdagi kunlik gonorar miqdori 100-150 AQSh dollarini tashkil etar ekan. Mazkur ro'yxatda aktrisa Yulduz Rajabova ham o'rin egallash kerak edi, chunki u ham o'zbek kino sanatidagi eng qimmat aktrisalardan biri hisoblanadi. Aktrisa so'nggi yillarda xususiy kino studiyalar bilan ishlamayotgani va seriallarda suratga tushish taklifini rad etayotganligi bois aktrisa mazkur ro'yxatdan o'rin olmagan. Bugungacha mana shular edi. Siz qaysi o'zbek aktrisalari ijodini ko'proq kuzatasiz? Bordi-yu, rejissyor sifatida film suratga olsangiz, qaysi o'zbek aktrisasiga filmingizdagi bosh qahramonni ishonib topshirgan bo'lar edingiz? Mana shular haqida fikrlaringizni video ostidagi izohlarda kutib qolamiz. Sizlar bilan navbatdagi dasturlarimizda ko'rishguncha deb qolamiz. Xayr, salomat bo'ling.